Yat anam hadi bas. Sonra. Davlat naholi mukofoti sovrindori yoqimli ovoz sohibi Farruxbek Saidovga hamda Xorazm raqs qizlariga tashakkurlarimizni izhor etamiz. Salomat bo'ling Farruxbek. Umringiz uzoq bo'lsin. Bu oqshomimizda faizli davramizda xonadon sohibi sohibalarni qutlab to'y muborak. To'ylar muborak, kelajakni aziz. Bugun oqshomimizga to'y deb to'yona bilan kelgan aziz yurtdoshlarimizni xonadoniga yetib borsin. Xonadonlarga birgalikda to'ylar muborak, ila xizmatga bormoq sizu bizga. Barcha aziz va ulug' san'atkorlarimizga nasibi ro'zaylasin deymiz. Bu oqshomga yer va osmon butun borliq intizor. Sabab irur toza iymon, ikki ko'ngil beozor. Sof tilaklar, pok niyatlar beqiyos ixlos bilan jamdir bugun. Qadirdonlar, do'stu, yor. 2022 yilning 15 mart sanasida shu oqshomda biz bilan birga bo'lishlikni ixtiyor aylagan barcha-barchaga o'zbekona lutfila assalomu alaykum deymiz. Assalomu alaykum munis onajonlar, aziz opa singillar, sevimli ammajonu xolajonlar, qadrli qadirdonlar. Uzoq yaqindan yaxshi niyatlar bilan tashrif buyurgan baxti bor baxtiyor insonlar, xush kelibsizlar to'yimizda, xush ko'rdik. Assalomu alaykum. Tun uchun qo'llarini duoga ochib, elimizni, yurtimizni tinchligini, tana jonimizni sog'ligini, farzandlarimiz baxtu kamolni tilayotgan aziz otaxonlar, munisa onaxonlar. Mana shu elimizga, yurtimizga mana shunday to'ylar yarashadi. Mana shunday kelin salomlari yarashadi albatta. Mana shu Allohim nasib qilgan xonadon sohiblariga kelin salomlari muborak bo'lsin. Assalomu alaykum. Bugun Maqsudbek to'yxonasiga to'y deb to'yona bilan kelgan aziz yurtdoshlar, hurmatli mehmonlar, nuroniy otaxonlar, muhtarama onajonlar, xush kelibsizlar. Shu vaqt bo'linglar, hamisha hamma vaqt bo'linglar. To'ylar to'ykirmanglar, qatordan kam bo'lmanglar. Bugun shu mahallamizda bobrovli, hurmatli, barchamiz uchun az bo'lgan, barchamiz uchun qadrli bo'lgan rozmi to'plar stol olasida. Hurmatli Alloh bergan otamizga, Rajabibi onamizga. Hurmatli el sevgan san'atkor, yoqimli ovoz sohibi Hofiz akamiz Xushnudbek akamizga, Ma'rifatxon opamizga xonadonlarda bugun katta to'y, katta shodiyona. Sabab kim ularning sevimli farzandlari, ko'zining oqu qorasi, yuragining bir parchasi, nasrining davomchisi, o'g'illari Shohruxbek ukamizni bir boshdan ikki qilib, ko'ngillarini butun qilib, hayot yo'llarini Shohruxbek o'ziga jufti xalodiy tanlagan sevimli yori Sabohatxon bilan birlashgan ekanlari, hayot yo'llaringiz uzoq bo'lsin, baxtlaringiz butun bo'lsin, dasturxonlaringiz to'kin bo'lsin. Shu jannatmakon O'zbekistonimizni gullatadigan, yashnatadigan sog'liq, soliha, mu'min, mu'mina farzandlaringiz ko'p bo'lsin deb go'zal va samimiy niyatlarimizni izhor etamiz. Albatta men ham o'z nomimdan shu yerga jam bo'lgan mehmonu mezbonlar nomidan, qolaversa o'z jamoamiz nomidan avvalambor xonadon sohibi hamda sohibalarni va albatta kelin va kuyovlarimizga uzoq umr, baxtu saodat, ikki dunyo saodatini, butun dunyo quvonchlarini, kelajakda solih va soliha, mu'min va mu'mina farzandlarning mehribon va go'zal ota-onalari bo'lib yurishliklarini tilakdoshimiz. Katta rahmat. Albatta bugun mana shu kunga yetkazgan Alloh taolamizga hamdu sanolar bo'lsin. Mana shu farzandlarni bugungi quvonchli kunlarini yaxshi niyat qilgan Allohimning suyukli farzandlari, mana shu elimizning suyukli insoni, ustozimiz Alloh bergan otamizning umrlari uzoq bo'lsin. Qolaversa mana shu xonadondan o'tgan rahmatli salomat onamizning joylari jannatdan bo'lsin. Bugun farzand kamoliga, kelin salomlariga yetkazayotgan mana shu xonadonning baxtli insonlari hurmatli Xushnudbek Ro'zmetovga, albatta ma'rifat bilarimizga kelin salomlari muborak bo'lsin. Mana shu davramiz to'ridan joy olgan kelin kuyovlarimiz baxtli, saodatli bo'lsin deymiz, albatta farzandlari ko'p bo'lsin deymiz. Albatta o'zimning to'rt qator she'rimni izhor qilaman. Ikki yurak birlashar bu uchun, to'kiladi ko'ngildan tugun barcha tilak ikki yosh uchun, kelin kuyov quvonchga to'linglar, niyatimiz xolis, baxtli bo'linglar. Ilohim kelin salomlari, kelinchagimizni xizmatlari, xonadon sohibi sohibalariga mana shu qadriyat mahallasiga buyursin deymiz. Albatta mana shunday quvonchli kunlarni barcha xonadon sohiblarida nasib qilganda tabriklab o'tirmoq sizu bizga, ustozlarimizga nasib qilsin. Albatta mana shu davramizda xizmatda turgan san'atkorlarimizda ham albatta birdek nasib qilishlarini Allohdan tilab qolamiz.
Rahmat deymiz, Murat Bey, salomat bo'ling. Shorinda barcha aziz mehmonlar nomidan, yurtdoshlar nomidan hurmatli el sevgan san'atkor, yoqimli ovoz sog'bo xushnud akamizga qaynotali baxt muborak bo'lsin. Kelin salomlari qutlug' bo'lsin. Ma'rifa topamiz bilan mana shu farzandlaringizni otangiz bilan, onangiz bilan birgalikda rohatini, kamolini, orzu havaslarini ko'rmoq sizlarga nasib etsin. Bugun xonadoningizga to'y deb kelgan qamo qarindosh, aziz yurtdoshlar 9 oy 9 gün ötüp, kelin senimiz ona bo'lganda, kiyov ukamiz ota bo'lganda, beshik to'y deb. Ko'z oydim birla kelmoq barcha-barchamizga nasib etsin deymiz. Shohruxbek, kiyovli baxti muborak bo'lsin ukam. Shu hayotda o'zingizga jufti xalodiy talagan sevimli yoli Sabohatxonni sevgisi sizga hamisha abadiy bo'lsin. Baxtli bo'linglar, ko'sha qaringlar, ota-onangizga mehrli, muhabbatli farzand bo'lib, ularni duosini olib, albatta o'zingiz istagandek ota-onangizni hoji ota, hoji ona qilmoq baxti sizlarga nasib etsin deymiz.